Bu videoni soqol o'stirishda qiyinchiliklarga duch kelayotgan aka ukalarimiz ko'rsin. Shunaqa yaqininglar bo'lsa, jo'natib qo'yinglar. Demak, hurmatli do'stlar, bizga ushbu suyuqligimiz tashrif buyurdi. Sonlar chegaralangan, lekin ajoyib narxda sizlar uchun shunaqa to'plam qilganmiz. Bu suyuqlik ta'sir kuchi juda ham tez seziladigan varianti hamda original. Unaqa ta'sir kuchi tez yo'qoladigan suyuqliklardan emas. Va xuddi shu suyuqligimizni yana ham tezroq botishi uchun, yana ham o'sha soqol chiqishini tezlashtirish uchun ushbu relsimizni ko'rishinglar mumkin, hurmatli do'stlar. Bu ikkalasi komplekt hisoblanadi. Hammasi ikkalasi 67 ming so'm. Buyurtma berishga shoshilamiz. Ta'sir kuchi tez fursatda bilinadi. Biz sizlarni kutib qolamiz, aloqaga chiqinglar. Bor yo'g'i 67 ming so'm.